Moğoliston xonligining madaniyati. Moğoliston xonligi davrida uning tabiatlikdagi har qaysi qabila va millatlar jamiyat taraqqiyotining har xil bosqichlarida turgan va 1370-yili Oqsoq temir to'planidan keyin ikki qismga parchalangan bo'lsa, lekin ularning davomliq Chag'atay madaniyati degan nom bilan atalgan o'rtaq madaniyati yanada jush urib rivojlandi. Hatta o'zining boy mazmuni, shaklining rangarangligi bo'libmi ayni zamonda yetishgan olimlari, mutafakkurlari, adiblari va tarixchilari ham ularning mashhur asarlari orqali dunyo madaniyat xazinasidan tegishlik o'rin oldi. Shuni alohida ko'rsatib o'tish kerakki, bu chaqda Moğoliston xonligining ikki o'lka viloyatlarida yoki uningdan bo'linib chiqqan Mavaraun Nahr, Xorason va boshqa joylarda sahnaga chiqqan ilm-fan, adabiyot va boshqa sohalardagi madaniyat arboblari o'z asarlarining temasini xonlikning ikki qismida duch kelgan masalalarga emas, balki birmuncha dunyoviy masalalarga bag'ishladi. Shunlashqa ularning nomi va asarlari ta bugungi kunlardami xalqaro madaniyat arboblarining asosiy tadqiqot temalari bo'lib, dunyo madaniyat xazinasining sahifalariga yozilmoqda. Biz bu davrdagi Moğoliston madaniyati, ya'ni keyingi Chag'atay madaniyatini so'zlaganda qalamning ilhom turpari oldi bilan bu davrda maydonga kelgan adib va adabiy asarlar tarafiga qarab tizgin seriydi. Milodiy 1348-yili Tug'luq Temirxon Mo'g'uliston xonligini amdili tiklab, ilgari uning ajdodlari va urug' tuqqanlari tarafidan ig'ir darajada parchalangan Chag'atay rayonini qayta birlikka keltirish ishini boshlagan chog'da bu rayonda Xorazmi nomli mashhur bir adib sahnaga chiqib, Mo'g'uliston, ya'ni keyingi Chag'atay adabiyotining muqaddimasini boshlab, nihoyat tez orada Mo'g'uliston va uning atrofidagi rayonlarda shuhrat qozondi. U milodiy 1353-yildan 1354-yillar oralig'ida Muhabbatnoma nomli bir yirik daston yozdi. Bu daston 11 parcha ishqiy muhabbat haqidagi xatlarni o'z ichiga olgan bo'lib, uningda chin muhabbat, insonning haqiqiy hayotga bo'lgan sevgisi mediyalangan. Feodal sinflarning jamiyat va ijtimoiy hayotga bo'lgan buzg'unchiligi, o'z beshimchiligi qatorliq bir qator masalalar fosh qilingan. Siyosiy ma'nodan qaraganda uning bu asri ayni zamonda Chag'atay rayonida maydonga kelgan umumyuzlik birlik kelish iqimining ulg'ayishi uchun jamoat fikr bo'lib qolgan. Shunlashqa bu asarning qo'lyozmalari nihoyat tez orada ig'ir darajada parchalangan Mavaraun rayonining har qaysi joylariga tarqalgan. Milodiy 14-asrning 80-yillarida bu asarning bir qo'lyozmasi Qashqardagi Madrasa Mas'udiyada paydo bo'lgan. Demak, Muhabbatnoma o'z davrida zo'r shuhratga ega bir asar edi. Milodiy 1363-yili Tug'luq Temirxon vafot bo'ldi. 1369-yili Qashqardagi Do'g'lat qabilasining boshlig'i Amir Qamariddin to'polon qo'zg'ab, Mo'g'uliston xonligining ikki qismida uzoq muddatlik jidal majrolarni paydo qilgan. Bu hol xonlikning ikki qismidagi madaniy hayotning sog'lom rivojlanishiga ig'ir ta'sir ko'rsatdi. Uning ustiga Tug'luq Temirxonga ergishib islom dinini
әмділі құбыл қылған Моңғол hükümranları bu xil мәдәни hayatqa tehi maslashmaydi. Hatta onun rivojlanishig'a yo'l bermaydi. Şuna мәдәни hayat Moğoliston xonligining sharqiy qismiga qaraganda uning g'arbiy qismida, ya'ni milodiy 1370-yili shakllangan Tömürler xonligida xeyli tez rivojlandi. Bu chaqda yuqorida bayon qilingan Xarazmi bilan zamondosh bo'lgan Seyyiddin Mas'ud ibn Ömer Taftazni, Qutb Sepisaray, Haydar Xarazmi qatorliq bir muncha adib va shoirlar maydonga kelib, keyingi Chagatai adabiyoti va Chagatai tilini yangi pallaga ko'tardi. Ular birinchidan ayni zamondagi Chagatai tilini imkoniyat qadar xalq tilining rivojlanish qonuniyati asosida rivojlantirdi. Ikkinchidan she'riyatlik g'azal, rubai, qit'a, tuyuq qatorliq taraflarida nurg'un yeniliklarni yaratdi. Üçüncüden, aynı zamanda Moğoliston ve Temurlar xonligi tavasida adiblarning arab ham Fars tilida asar yozish dolqini nihoyat avji elayotgan bir sharoitda Chagatai tilidami mukammal badiiy asarlarni yozishning mumkinligini namoyish qildi. Shunday qilib, Chagatai tilining bu doiradagi o'rtoqligini qo'g'dab qolmay, balki uni yangi adabiy til darajasiga ko'tardi. To'rtinchi, bu rayondagi turk qavmlarining adabiy meroslariga varislik qilib, uni ayni zamanda islom dunyosini xuddi kalkundek qoplashga boshlagan islom adabiyotining javharlari bilan birlashtirdi ve Türk qavmlarining an'anaviy adabiy meroslarini yangi pallaga ko'tardi. Bu chaqda bir muncha adib va olimlar o'zidan burun maydonga kelgan ilm javharlarini qaytadan shahrlab, keyingi Chagatai jamiyatining rivojlanishi uchun zo'r tuhfa qo'shib qolmay, balki chet mamlakat va millatlarda shuhrat qozongan bir muncha arabcha, farscha asarlarni Chagatai tiliga tarjima qilib chiqdi. Mashhur adib va olim Seyyiddin Mas'ud ibn Ömer Taftazani 12-asrda 13-asrlarda yashagan mashhur Uyg'ur olimi Yusuf Sakkaki, milodiy 1160-yildan 1228-yillar tarafidan yozilgan Muftahul Ulum ilimlarning ochquchi nomli asrini Chagatai tilida yangidan sharhlab chiqdi. U yana mashhur İran shoiri Shayx Saydi, milodiy 1184-yildan 1292-yilgacha yashagan tarafidan yozilgan Bustan nomli asarni Chagatai tiliga tarjima qildi. Uning zamondoshlaridan bo'lgan Sepisaray Shayx Saidning Guliston nomli asrini va Said Malik Qazvini tarafidan yozilgan Sindabadnome nomli asrini Qutb mashhur Azerbaycan shoiri Nizami Kenjavi tarafidan yozilgan Xusrav ve Şirin nomli asarni Chagatai tiliga tarjima qilib, bu tilning shuhratini olamga namoyish qildi. Milodiy 14-asrning oxirlari va 15-asrda keyingi Chagatai madaniyati misli ko'rilmagan darajada yangi taraqqiyot bosqichiga kirdi. Chunki bu chaqda To'g'liq To'mirxonning o'g'li Xizr Xo'jaxon Turpan ve Qumul atrofidagi buddist Uyg'urlarni islom diniga da'vat qilib, butun Mo'g'uliston doirasida
bir tutaş İslam medeniyetinin şekillenişine asas ornattı ve bu medeniyetinin rivojlanishi için nisbi tinchlik sharoitini yaratdı. Moğoliston xonligining g'arbiy qismida bo'lsa, vaziyat yana bir qadar o'ngishli tarafga yuzlandi. Chunki milodiy 1405-yili davomli bosqinchilik urushlarini ilib borgan Oqsoq Temur o'lgan edi. Bu hol keyingi Chagatai madaniyatining yanama rivojlanishi uchun nihoyatda foydali sharoit yaratib bergan edi. Shunglashqa bu chog'da Chagatai rayonda olamga mashhur bir muncha olim va adiblar maydonga keldi. Bularning ichida Seyyiddin Qashqari, Mirzo Ulug'bek, Sirojiddin Basatayı, Heyyal Buxoriy, milodiy 1409 yildan 1410 yili Yusuf va Zulayxa dostonini yozgan Durbek, Atayi, Mevlana Sakkaki, Ebeydullah Lutfi ve Alisher Navoiy qatorliqlar bor. Yani bu davrda aslida Suriyaning Damashq shahrida tug'ilib 8 yaşdan başlap Samarqandda yaşagan ve Acaybul Mafdurhi Navaibul Tümür namlıq meşhur eserini yazgan Ahmet İbni Muhammed İbni Arabşah. Aslida Suriye tug'ilib Mavaraun Nehr'de yaşagan ve miladi 1404 yılı Zafername-i Tümür namlıq eserini yazgan Nizamiddin Şami. Miladi 1425 yılı alemge meşhur Zafername namlıq eserini yazgan Şerefiddin El-Yazdi. Zübde Tuttavarık namlıq eserinin avtori Hafız Ebru. Mettul Seddin ve Mecculel Beherren namlıq eserinin avtori Semerkantlik Abdurazak. Tarixi Xaniye namlıq eserini yazgan Uyghur Baxshi qatorliq tarixchilar meydonga keldi. Ularning yazgan bu tarix eserleri Chingizxon istilasining oldi keyni ve Chagatai ulusi, Chagatai xonligi, Moğoliston xonligi ve uningdan bölünüp çıkan Oqsoq Temur hem uning avlodi hukmronlik qilgan rayonlardagi qabila ve milletlerinin tarixlerini, bulupmu Moğoliston ve Temurlar xonligining tarixini tadqiq qilishda muhim ahamiyatga ega medeniyet miraslaridan bo'lib hisoblanadi. Yuqorida bayon qilingan adib ve ulimalarning ichida Atayi Mirzo Ulug'bek, Seyyiddin Qashqari, Lutfi, Sakkaki ve Alisher Navoiy qatorliqlar keyingi Chagatai madaniyatining asosiy sarkarlaridan bo'lib hisoblanadi. Aynı zamanın meşhur şairi Atayi'nin hayati faaliyetleri hakkında textçe to'liq ma'lumot yo'q. Alisher Navoiy tarafından yazılgan Mecalsun Nefais ve başka eserlerge asaslanganda Atayi'nin ecdatları Moğoliston tevasidagi Fergani rayonunda yaşap ötken. Keyinçe onun dadısı İsmail Ata bu rayonda davamlıq yüz bergen uruşlar tüpeyildən Xorasan ülkesideki Belx şəhərə köçkən. Miladi 14. əsrinin keyinki 20 yoki oxirida Şar Atayi ana shu Belx şəhərdə tug'ilganligi ma'lum. Uning adabiy ijodiyati asosan g'azalchilik bo'lib 260 parça g'azaldan tarkib topgan Divan Atayi namlıq əsri bugüngicha saqlanib kelmoqda. Şair öz g'azallari de suygi temasidan foydalanib xon ve feodal beglarni ayıplaydi. Ularning hashamatlik ve chirik turmushini pash qildi. Emgakchilarning g'am qayg'usiga yestashlik qildi. Gerçi u
tasavvufchilikning cho'nqur ta'siriga uchragan bo'lsa-mu, lekin o'z g'azallari orqali emgakchilarni taqdirga tan berishga emas, balki faol kurashlarga chaqirdi. Shunlashqa Chag'atay rayonidagi xalq ommasi uni Lutfi Sakkaki va Alisher Navoiy qatorliqlar bilan bir o'rinda qo'yib mediyalaydi ham uning asarlarini nihoyatda qiziqib o'qiydi. Mo'g'uliston xonligi va Temurlar davrida Chag'atay madaniyatiga zo'r tuhfa qo'shgan olimlarning biri Mirza Ulug'bek bo'lib hisoblandi. Tarixiy materiallarga asoslanganda Ulug'bek milodiy 1393-yili Samarqand shahrida dunyoga kelgan bo'lib, u milodiy 1370-yili Mo'g'uliston xonligidan bo'linib chiqqan Amir Temurning nevrasi edi. U xuddi yuqorida bayon qilingandek milodiy 1408-yildan 1449-yillari oralig'ida Temurlar poytaxti Samarqand shahrida hukm surgan. Bir hukmdor bo'lsa-mu, lekin u o'zining ma'rifatparvarligi, donoligi va ilm suyarligi bilan boshqa hukmdorlardan ko'p farq qiladi. U o'z hayotida Temur avlodi hukmronligidagi G'arbiy Chag'atay xonligining madaniyati uchun tangdoshsiz his qo'shdi. U oldi bilan Samarqand shahrida Ulug'bek madrasasini bino qilib, buningdan ayni zamondagi bir muncha mashhur olimlarni jalb qildi. Bu madrasada faqat ijtimoiy fanlar o'tilib qolmasdan, balki ko'proq tabiiy fanlarmi o'tiladi. Shuning bilan birga uning o'zi boshlamchilik qilib, ilmiy nujum sohasida ko'plagan tadqiqotlarni ilib bordi. U Zuhal, O'ng'ay, Miriq, Zuhra, Atard qatorliq 1018 yulduzining harakat qonuniyatlari haqida Zijji Jaddi Kuragani, Amir Temur Kuragani astronomiya jadvali nomli bir kitob yozdi. Hem Samarqand shahrida Zijji Kuragini, Amir Temur Kuragani rasadxonasi nomli bir rasadxona ta'sis qildi. Bu shu chog'da dunyoda eng burun borliq kelgan ilmiy tuhfa edi. Shunlashqa Mirza Ulug'bek ayni zamanda ba'zi mutahassib ruhiylarning qattiq qarshiligiga uchradi. Milodiy 1449-yili o'z o'g'li Abdulatif Sultan tarafidan o'ldirildi. Mo'g'uliston xonligidagi olim va o'limalarning pishvasi Seyyiddin Qashqari milodiy 14-asrning 70-yillarining beshida Qashqarda dunyoga kelgan. Uning tug'ilgan yillari Qashqar aholisining intayin azob uqubatlik yillari edi. Chunki milodiy 1369-yili Amir Qamariddin Qashqarda to'polon qo'zg'ab, tug'luq Temur avlodi va uni yoqlaydigan har qaysi tabiqa odamlarini qirg'in qilib, qonga bo'ygan. Uning keyindinla, ya'ni milodiy 1375-yili Oqsoq Temur Amir Qamariddin bilan bo'lgan urushda Qashqar shahrini tamamen xarob qilgan edi. Natijada Qashqar xalqi, jumladan Seyyiddin Qashqarining oilasi o'zining sargardonlik turmushini boshladi. Ular Farg'ona, Xo'jand, Samarqand shaharlarida eng ichinishli turmush kechirishga majbur bo'ldi. Oxiri bu joylardami tinim topolmay Buxoroga ko'chib bordi. Bu chog'da Seyyiddin Qashqari balog'atga yetgan bir yigit bo'lib qolgan edi. U Buxoroda Xo'ja Muhammad Bahoddin Naqshbandi
müdürsilik qilgan Buxara medresesiga o'qishga kirdi va o'qish jarayonida nihoyatda tirishib o'rganib, Xo'ja Badiddin Naqshbandining alqishiga ega bo'ldi. Shundaqla uning nihoyatda sodiq murtiga aylandi. Xo'ja Badiddin Naqshbandi vafot bo'lgandan keyin uning bu joydagi shayxlarining hasadxo'rligi tufaylidan Xorason ülkesine berip Baliq, Hirat qatarlıq joylarda rasmiy tasavvuf yo'liga kirdi. Shundaqla Mevlana Nizomiddin Xomush va Jaloliddin Abu Yazdi Burabi qatarlıq tasavvuflardan davomli tasavvufchilikni o'rgandi. Shundaq qilib, tasavvuf ulemalarining ichida nihoyat zo'r shuhrat qozondi va ömrünün oxirida Hirotda turib qoldi. Bu chog'da Hirot Chag'atay rayonining ichida ilm-fan nihoyat yuksak darajada rivojlangan bir shahar edi. Shunlashqa Seyyiddin Qashqari bu joyda ko'proq müderrislik qilganligi ma'lum. Uning o'z hayotida qanday asarlarni yozganligi noma'lum. Lekin u milodiy 15-asrda islom dunyosi hatto Yevropa ellariga dong'i ketgan Paris va Tojik adabiyotining pishvosi turidan Nuriddin Abdurahmon Jami'ning ustozi edi. Abdurahmon Jami o'zining o'tkir talanti va Seyyiddin Qashqarining tarbiyasi ostida she'riyatchilik va muzikchilikda zo'r to'p yaratgan. Shundaqla Ozarbayjon shoiri Nizomi Ganjevga taqlid qilib yozgan Hafta avval Şeyh Seyyidning Güliston nomli asriga taqlid qilib yozgan Bahoriston, yana Risolai Kabra Darmuamma, Risolai Aruz, Risolai Qafiya, Risolai Musqiyun nomli 30dan ortiq asar yozgan edi. Jami tariqat sülükünün sadık egeşküçüsü bulup, bu haqda ve umumi dünya qarash jihatda Seyyiddin Qashqarining cho'nqur ta'siriga uchragan. O'zining Risolai Tarqi Sufyat, Risolai Tayqiqi Mazhab Sufiya ve Mutakkallimin ve Hükma Sufi mezhebinin natilligi ve hükümalları qatarlıq əsərlərdə asasen Seyyiddin Qashqarining tasavvuf ta'limotlarini sharhlaydi ve o'zining piri ham Şeyhi Seyyiddin Qashqariga nihoyat yuksak baho berdi. Miladi 1456-yili Seyyiddin Qashqari vafot bo'ldi. Bu chog'da Abdurahmon Jami 42 yoshda bo'lib, uning vafotiga qattiq qayg'urgan edi. Seyyiddin Qashqarining o'z zamondoshlari Abaydulla Lutfi va Mevlana Sakkakiga bergan ta'sirimi kuchli edi. Lutfi va Sakkakining hayotiy faoliyatlari haqida aniq ma'lumot yo'q. 19-asrga Xotanlik Mulla ismi Tullabining Mulla nima Tulami Jazi o'zining Tavarixi Musqiyon nomli asarida Lutfi ustida to'xtalib, bu aziz shubu Mo'g'ulistondan irdilar deb yozsa, Sakkaki ustida to'xtalganda bu aziz ham betamami ilmida Hazreti Farabi
Hazreti Lutbidek irdiler, ming talipler enva ilimlerini özgenur irdiler. Mantık ilimde, ilmi fasahat ve ilmi balagatta əsrinin yekkasi irdi, ilmi işgarda bu Moğolistan'dan çıkan mütefekkirlerinin hemmisinden faif idi dep yazdı. Lutfi öz ömrünün köp kısmını Aksak Tömür evladı hükümranlıkıdaki Xorasan devletinin Hirat şehirde ötküzgen. Çünkü bu çağda Xorasan devleti Çağatay rayonunun en güllengen medeniyet merkezi bulup kalgan idi. Moğolistan, Mavaraun Nehir, İran ve başka rayonlarının meşhur mu tefekkürleri bu şehirge toplangan idi. Lutfi'nin icadiyeti bu şehirde ana şundak şaraitta meydan kelgen. Tarihi malumatlarga qaraganda Lutfi Paris tili ve Çağatay tilde 20'den artıq eser yazgan. Lekin onun fakat iki parça qasida 280 g'azal ve bir qancha qit'a tuyuq rubaylarni öz içine algan Divan Lutfi namlı şiirlar toplumı. Miladi 1911 yılı yazgan ve 1120 bab 2400 misradan ibaret Gül ve Nevruz dastanı. Meşhu Nulha Kayık Hakikatlar Şani namlı eserlerle saklanıp kalgan. Bu yana Şerefeddin El-Yazdi tarafından yazılgan Zafername namlı tarihi eserini Paris tilinden Çağatay tiliga tercüme kılıp çıkkan. Lutfi öz devrinin büyük alimi ve Türkiye tilinin mahiri idi. Çağatay rayonundaki atağlık mütefekkirler, hatta Alisher Navoiydek atağlık şair ve devlet erbapları onun naiti zor hürmetle qaraydı ve onu medyalaydı. Şuna Alisher Navoiy onu öz devrinin Melikul Kalami söz padişahı Uygur ibaretinin fusuhası Türk el-fazının bulağası dep atgan idi. Lutfi miladi 1965 yılı az kem 100 yaşta vefat buldu. Moğolistan Xanlığı'nın meşhur şairi Mevlana Sekkaki öz ömrünün mutlak köp kısmını Moğolistan Xanlığı'dan bölünüp çıkan Timurla paytaxtı Semerkand şehirde ötküzgen. U Lutfi ve Alisher Navoiy'nin söhbetdişi idi. Alisher Navoiy Sekkaki'ni Lutfi bilen birlik koşup Uygur ibaretinin fusuhası Türk elfazının bulağası dep atgan idi. Sekkaki'nin edebi icatları asasen gazel ve qassidin ibaret. Bu yana Telhis namlı bir tefsir kitabını, Risale-i Muski namlı müzika kitabını yazganlığı hem Bayat namlı bir mukam icat kılganlığı ma'lum. Lekin onun fakat toluk bulmagan Divan Sekkaki namlı bir şiirler toplumuyla devrimizge yetip kelgen idi. Bu divanni Hoca Bahaddin Nakşibendi'nin muridi, aynı zamanın meşhur tarikat ustazı Hoca Muhammed Parsaga bir bir kaside Aksak Tömür'ün
nevrisi Xilil Sultan'a bağışlanan bir kaside Aksak Tömür'ün nevrisi Miraz Ulug Bek'e bağışlanan 4 kaside ve Arslan Hoca Tarkan'a bağışlanan 4 kasidini öz içine aldı. Mevlana Sekkaki miladi 1468 yılı Ebeydullah Lutfi'nin vafatıdan 3 yıl keyin vafat oldu. Ebeydullah Lutfi ve Mevlana Sekkaki vafat bolgandan keyin ularning ilmi ve edebi emgekleriga Alisher Navoiy varislik qildi. Çünkü Alisher Navoiy ularni o'zining ustozi deb qaraydi. Tarixiy ma'lumotlarga qaraganda Alisher Navoiy miladi 1441 yılı 2 ayının 9 günü Herat'ta dünyaya kelgan. Onun dadısı G'iyosiddin kichik Yaxshi Temurlar xonligining saroy xizmatchisi edi. Ba'zilar tarixiy Xoniya nomli asarning avtori Uyg'ur Baxshi dal ana shu Alisher Navoiyning dadısı bo'lsa kerak deydi. G'iyosiddin kichik miladi 1454 yılı vafat oldu. Alisher Navoiy o'zining balalik chog'larini asosan saroy ve Aksunyaklar qatlamida o'tkazdi. Herat, Mashhad, Hamadan ve Iroqning Tafrit qatorliq shaharlarda bilim oldi. Bo'libmi u Mashhadda ilmiy mantiq, logika, felsefe, riyaziyat, matematika ve başka fanlarni o'rgandi. U hammadan adabiyotga bo'libmi she'riyatga nihoyatda havas qiladi. Uning ajoyib qobiliyati 10 yoki 12 yoshlarda namoyon bo'lishga boshladi. 15 yoshga kirganda shoir sifatida shuhrat qozondi. Alisher Navoiyning bundaq talanti egisi bo'lib chiqishga Paris ve Tacik şairi Seydi, Firdevsi, Nizami Gencevi, Husrav Dehlevi ve öz devirdeki pişvalardan Abdurrahman Cami, Mirşai Atayi, Sekkaki bo'libmi Lutfi qatorliqlar nihoyatda kuchli ta'sir ko'rsatgan edi. Alisher Navoiyning yirik asarlarini ishi miladi 1459 yildan boshlandi. U shu yili shu zamonda yuz bergan o'rda majroliga norozi bo'lib, o'zining Mashhad shahridagi ustozi Hasan Adirshirga Hasbi hal ahvol bayoni nomli bir nazmi salom xat yozdi. 1483 yılı 52 ming misralik zo'r dastonlar to'plami Xamsani yozdi. Bu dastonlar Hayratul Ebrar, yaxshilarning hayronligi, Ferhat ve Şirin, Leyli ve Mecnun, Seb'i Seyyare, 7 seyyare, Saddi İskender Sipili, qatorliq 5 dastondan iborat. U Xamsani Abdurrahman Camiga taqdim qilgan. Miladi 1487 yılı Alisher Navoiy yana 44 ming misralik Chahar Divan nomli yirik dastonni yozdi. Bu daston G'aroyib Sag'ir, yoshlikning g'aroyiblari, Nava Drusha Bob, yigitlikning afzalligi, Bedayul Vast, o'ttira yoshlikning go'zalligi, Favoidul Kabir,
qiyirliqning foydalari qatorliq 4 qismdan iborat. Navoiy milodi 1488-yili tarixi Mulki Ajam, İran şairinin tarixi. Milodi 1490-yili Halati Said Hasan Erdişir'nin halati. Miladi 1491-yili Mecalsun Nefais Nefsle Ulturşi 1999-yili Lisanut Tayir Quşlar tili Muhakime Tul Lug'atit Til Lug'at muhakimleri Miladi 1500-yili Mahbubul Qulbil Ko'ngilning Söygüsü qatorliq asarlarni yozgan. Alisher Navoiy yana Fani degan taxallus bilan birmuncha Farscha g'azal va ruboiylarni yozatdi. Shunday qilib u keyingi Chag'atay adabiyotida emas, balki bütün Chag'atay madaniyatini yüksek bir pallaga ko'tarib, uning jahon madaniyat xazinasidan o'rin olishiga turtki bo'ldi. Alisher Navoiy o'z davrida mashhur olim va adib bo'lib qolmay, balki ayni zamonning davlat arboblaridan biri edi. Uning hayotining ko'p vaqti Timurlar xonligining saroylarida o'tdi. Miladi 1972-yili Oqsoq Temur avlodi Hüseyin Bayqara yani 1970-yildan 1505-yilga yaşagan. Hükümranlıqdagi Xorasan davlatining bosh vazirligiga tayinlandi. Lekin miladi 1476-yili Alisher Navoiy bu vazifadan istifa berib, fan madaniyat ishlariga yetakchilik qildi. Hirat shahrida İxlosiya va Unsiya nomli ikki cho'ng madrasa ta'sis qilib, taliblarni yetishtirish, fan tahlil qilish qatorliq ishlarga rahbarlik qildi. Umuman, keyingi Chag'atay davri Türk qabilalar yashaydigan rayonlarda, jumladan qadimgi Sharq Turkiston rayonida ularning madaniyat tarixidagi bir oltin davr bo'lib hisoblandi. Ularning madaniyati keyincha dal ana shu yo'l bilan rivojlandi.